o'quvchilarni sidqi dildan o'qitish bilan bir qatorda o'z ustimda tinmay izlanib kelyapman va shu qatorda men milliy va xalqaro sertifikatga ega bo'ldim. Yurtboshimiz bizga va'da qilgan 1000 dollarlik oylik maoshini olib, o'z faoliyatimni davom ettirib kelyapman. Kuni kecha imzolangan qonunning eng biz uchun quvonarli tarafi O'zbekiston Respublikasi va xalqaro olimpiadalarda yuqori natijalarni qo'lga kiritgan o'quvchilar davlat tomonidan rag'batlantirilishi qonun tarafidan belgilab qo'yildi. Yurtboshimiz bizga bergan e'tibor va bizga yaratib bergan imkoniyatlardan unumli foydalangan holda O'zbekiston Respublikasida o'tkazilgan loyihada ishtirok etib, O'zbekiston Respublikasi Koreya ta'lim markazi va Sharqshunoslik universitetining Koreyshunoslik fakultetini grant asosida tamomladim. Endilikda men tumanimiz yoshlarini nafaqat ingliz tili fanidan, koreys tili fanidan ham dars berish huquqiga ega bo'ldim. Buning uchun yurtboshimizga barcha ustoz murabbiylar nomidan ulkan tashakkur bildiramiz.